Kimlar bilan yashaysizlar bu yerda? Akam, ukam, ayam. Oyijoning. Adang qayerdalar? Tashlab ketganmilar? Tabriklasanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, mana shu uyni biza kichkintoylarimiz uchun oldik. Ya'ni Olmaliqdagi 3-loyihamiz Lobarxon qizini o'sha betonda yashayotgan oilaga mana shu xonadonni xarid qildik. Kelinglar, bitta ko'rsatib o'tay. Koridor, bu yoqda hozir biza mehmonxonadan chiqdik. Bu yoqda спальный, bu yoqda balkon aralash, bu yoqda, xudo xohlasa, кухня. Bu yoqda endi hojatxona, hammom. Va eng muhimi, kim bizani videomizni ko'rib, kartalarni yozib, 1000 so'm jo'natgan bo'lsa ham, ilohim ehsoningiz qabul bo'lsin. Bilaman, o'zingizda muammo bo'lib turib, o'zingizda yo'q bo'lib turib yordam qilayotganlar bor. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Texnika olib kelib berasizlarmi, mebel, pardani tikib berasizlarmi, har qanaqa holatda bizaga qo'shilayotganingiz uchun rahmat va inshaalloh Alloh sizlarni ehsoninglarni qabul qilsin va jannatlar bilan mukofotlasin. Hammaga rahmat. Xudo xohlasa, biza davom etamiz.